dakikada kurup 3 saatte tayyor bo'lib chiqadi. Andijonga kelganmiz. Ko'mir briketlarni optim joy takadim. O, qaranglar. Ko'mir xokada mana shunaqa briket qilib qo'yishyapti. Xolislang, shashlik chakala xolislang, pechkaga yoqasizlar. Qarang, yirikda ko'rsatib bering. Aynaqa yonadi. Toshkent, Voha taraflarda juda zo'r ketyapti ekan bu. Qancha kerak bo'lsa optimda ko'mir briketlarimiz bor. Sifatiga qarab 1000 so'mdan 2000 so'mgacha narxlanyapti. Xohlaganlarga naval ko'rinishda bunaqa maydalari bor, shashlik burishi, shashlik chakalari juda olyapti ekan buni. Novoylar ham olsa bo'laveradi. Mana qisal yirikroq ham bor. Xullas ikki xili bor. Maxsus suyuqlikda bular forma berib qotirilgan, ancha munchaga formani qo'yib yubormaydi. Bunaqa paketdagi holati ham bor. Bu ko'mir paket qog'i. Qancha ko'mir paket kerak? Qancha briket kerak chiqarib beriladi? Ko'mir briket sutkasiga 250 tonnagacha chiqarib berishar ekan. Maktab, bog'cha, leboy tashkilotga yetkazib beriladi. O'zbekiston bo'ylab dastlabkani ham kelishsa bo'ladi akalar. Eng optim joyda birinchi qo'lda sotsang bo'ladi. Sushilkada qizdirilib tayyorlanganligi uchun bundan ajraladigan is gazini ham me'yori pastroq bo'lar ekan. Yonuvchanligi 6-7 soat. Andijonga kelganmiz. Ko'mir briketlarni optim joyda akalar. O, qaranglar. Ko'mir xokada mana shunaqa briket qilib qo'yishyapti. Xolislang, shashlik chakala xolislang, pechkaga yoqasizlar. Xullas bu qanaqa qilib yonadi deganlarga mana. Bitta ko'rsatib beraymiz. Qarang, yirikda ko'rsatib bering. Aynaqa yonadi. Toshkent, Voha taraflarda juda zo'r ketyapti ekan bu. Qancha kerak bo'lsa optimda ko'mirdan muammo yo'q mana. Sal yirikrog'i so'raganlarga yirikrog'idan bor. Upakovka so'raganlarga upakovkasi bor. Hozir bu eng oliy sorti bo'ladi buni ichidagisi. Bu yerda chiqish narxi 1600 so'm. Shunaqa ekan endi. Abyomga qarab narxini kelishtirib berishadi. Bu Namanganda chodagida ham 10 mingga chiqqan kilasi buni. Baydagi narxi 1600 kilaga. Bu qarang, mana shunaqa upakovka qilib berishyapti. Xolislang Navalda KAMAZga 53 ga yuklab ham berishaveradi. Xolislang 25 kilolik qoplar bor. Shu qoplarga ham yuklab berishaveradi 50 kilolik. Farq yo'q. Zakazga qarab ishlanaveradi. Optim joyda Andijonga kelganmiz bugun. Kunlik abyomga keladigan bo'lsak 50 tonnami, 60 tonnami qizig'i yo'q. Liniyalar katta abyomda ishlashga mo'ljallangan xullas. Ko'mir briketdan muammo yo'q. Bu ko'mir briketning yaxshi taraflari juda ham ko'p. Akkuratni turibdi. Dona-dona bo'lib turibdi. Yonishiga men rosa qiziqdim. Mana shu yonishini bitta tomosha qilaylik. Buni tomosha qilamiz, zerikmaysizlar. Qaranglar yonishini. Nemcha ko'mirdan kam joyda yo'q buni. Yana bilmadim, briket ishlatganlar ko'proq ma'lumot kelgandir, lekin hozir bu haqida so'raymanda video davomida aytamiz. Bu oddiy pechkada shunchalik yonib beryapti. Oddiy ko'mirdan farqi qanaqa buni? Bir xil shekillar ko'mir bilan-a? Bu ichida tosh bo'lmaydi, kesta bo'lmaydi. Ha. 100% yonadi. 100% ko'mir bu. 100% yonib, kulga aylanadi. Aha. Bu soat 3-4 soat turadi cho'g'ilib. Alangerib 3-4 soat yonadi. Zo'r. Cho'g'i 3-4 soat turadi. Ha, umumiy hisobda 3-4 soat. 7-8 soat. 7-8, ha, yonishi bilan cho'qi. Ha. Demak, kechqurun tashab qo'ysa ertalabgacha cho'qib turaveradi. Xuftonda o'qib qish kunida tashab qo'ysa bomdodgacha issiq turaverar ekan, ha. Ha, shunaqa gap ekan. 100% yonuvchilik 100%. Xudo xolisa. Bu endi oxirida kul qoladi xolisda bundan. Anaqa semen, apple kabi narsalar qo'shilmaydi. Shu briket deganda shu xalqimiz haliga ko'proq turpoq aralashtirib oldin pressa bo'lmas edida forma qilib bo'lmas edi yopishtirish uchun shunday qilishgan. Lekin hozir bunga organik o'zi o'zini yopishtiruvchi moddalari bor shu ziyonsiz. Hop, o'zi maxsus hozir ichkarida video davomida ham ko'rasizlar. Ko'mir poyezdda kelar ekan bayga. Poyezdagi vagonda tushadi, o'shaning uchun narxi ham arzonroq, yana toshilmaydi chiqiga. Turgan joyida katta anaqa samosval kelib turib, bunkerga to'kib beryapti. Bunker lenta orqali drabilkaga tashlab, yana ham mayda kukun holatda ikkinchi drabilkadan keyin to'g'ri liniyaning ichiga tushyapti-da, o'zini maxsus suyuqligi bor ekan. O'sha bilan birga aralashtirib, qorib, kileylar tayyorlanadi. O'sha kiley. U ham o'sha formani saqlab turishiga o'sha suyuqlik ham sababchida.
ziyonsuz, organik. Aha. Ona botkiler kaylar mı? Şunerli. Katta bosumda kileri arlasınlar buna. Ben o zaman mahsus sınırlar aparatları var. Kaçalım mı? Şu anda çıkarlar. Şunerli. Maşidakiler aralaşıp tayyar bulup çıkıp bir suşulkeye hem kırıp getirdik. Suşulkeye kırıp getirdik. Suşulkede vazife asası maksadı mı suşulkeden? Kuyuşta kurtsa bulmaz mı da? Yok yok yok. Ben bunu her kıl masum bana kışkı masumda kuyuş taşkar soğuk oladı. Suşulkenin özde 3 saatte sikl boyunca aylanıp 3 saatte çıkardı. Ha, bu yazın kışın işleydi bu linye. Ha, yazın kışın işleydi ama. Zor. Allah kaçan kereyi bozsa köçede soğuk bugende hem beyde huda kalsa kömür birikit. Kuda olasa halkımızga sifatli kömür mahsulotlarini mana 24-25 kısmı masumida sifatli kömür mahsulotini yetkizishga arzon. Arzon ha. Akkuratli ekan, chiroyli ekan. Pokiza, yaxshi. Fasovkalarda chiroyli qilib yetkizishga maqsad qilganmiz. Kuda olasa. Kuda qolsa qishda sovqatmasa ekanmiz. Kuda olasa. Bu vodiyda yagona. Vodiyda yagona. Abiyom kattik, 50 tonda, 100 tonda küllük abiyom çıkarıp yarışı uğradı. Çıkayla yaptı, hazırdan kıştığımın hep uğruş gerek. Kömür briketlerimiz var. Sıfatı yakarak 1000 somla 2000 som geçe narklan yaptı. Hakla gelirlerken naval kurun işte bunaka meydeleri var. Şaşlık çekiler, cüda al yaptıyken bunu. Novoylara masa buluradı. Bunaka sen yeri girağıyan var. Bunlar iki kılı var. Mahsus suyuklukta bunlar forma verip patırılırken ençem ölçeke formanı koy vermedi. Bunaka paketdagi holati ham bor. Mana shu hozir 1600 so'mlik ichiga solingan ko'mir kilosi. Xo'p, bu masalan tog'li joylarga borganda o'sha kilosi 10 mingga aylanadi. Supermarketlar, do'konlarga olib borib qo'yib sotsang bo'ladi yoki mana qani navalda bir 3-4 tonna to'ktirib olib turib, mashina paketlab sotsilangan bo'ladi uyda. Hech bola kerak emas unga, o'sha mana to'qiydigan yoki steplerda to'qsa ham bo'laveradi. Xo'p, qopni ham qilib berishadi. 25 kilomi, 50 kilo ham qilib beraveramiz. 52 ham qilib beraveradi. Xullas, xohlaganlarga naval ham bor. Narxi o'sha 1000 so'mdan boshlanadi. Yonishini yana bitta ko'rsatamiz va video davomida sizlarga barcha ma'lumotlar aniq-tiniq beriladi. Mana. Umumiy yonish uzoqligi o'sha 6-7 soat ekan. Ya'ni qishki kunda kechqurun tashlab qo'ysangiz, xudo xolasi ertalab azonda bomdodga turganingizda ham haroratini ushlab turadigan darajada. Xullas, bugun biz Andijonda edik. Zavod haqida bu vodiyda yagona bo'lgan zavod ekan. 50 tonnami, 100 tonnami kunlik obyomda ishlab chiqarib berishaverar ekan. Boshladik videoyimizni. Xo'p. Formasini chiroyligini qaranglar. Qanaqa bir erishiladi bunaqa natijaga endi? Buni o'zi shu maxsus kelaylarda shu hali avval aytganimizdek, maxsus kelaylar bilan aralashtirib nima qilinadi mana? Toshib ketar ekan-da. Toshib ketadi, ha, nihoyatda yengil. Ha, yaxshi. Zo'r. O'zi qo'lgan uchun qorasi chiqib ko'rmasak-a, men endi olib tegasi. Yo'q, qo'lgan chiqib ko'rmaydi, ha. Olib tegasi qo'lqopga yo'q, xolos. Mana hozir yana sop qo'ydik. Ustimiz solinaverar ekan. Oddiy pechkada yonishini qaranglar. Xoka yoqishdi, endi kerak bo'lmay qopdi. Yo'q, yo'q, yo'q. Zo'r. Xudo xolos. Shunaqa shashlikka ham juda akkuratni turadi, chiroyli. Choyxonalar, katta supermarketlar, Korzinkadagi akalar. Bemalol dagovor qilsang, shunaqa kiloli-kiloli qilib chiqarib berishaveradi. 1200 so'mdan boshlanadi buni. Ha, narxi yana aytib qo'yishimiz kerak. Bu ko'mirlar, har xil ko'mirlar bor bizda. 2000 so'mlik ko'mirlar ham bor. Bu ko'mir haliga tashqaridan import qilib kelingan. O'ta sifatli novoylarimizga, shashlarimizga ishlangan ko'mirlar bor. Ha, arzon ko'mirlarimiz ham bor. 1000 so'mdan boshlanadi. 1000 so'mdan. 1000 so'mdan boshlanadi. 1000 so'mdan boshlanadi. Tushunarli. Qirg'iziston ko'mirlari tosh ko'mirlardan qilinadi asosiy bu. Ha. 1000 so'mdan boshlanadi. Ash talabga qarab turib chiqarib beraveradi. Chiqarib beraveradi. Zo'r. Ma'nosi qanaqasi bu? Bu ashyo ko'mirimizdan faqat buni nimasi kattaroq, razmerlari kattaroq buniki ham. Bu ham o'sha ko'mirga, pechkaga ketaveradi. Bu pechkaga mana novoylar ham o'tganlar. Novoylarimizdan foydalanishgan bundan. Aytsa yaxshi deb shoshdikka. Zo'r. Bu katta, buni farqi. Ash nima deb kelgan 3-4 ta. Mana men tashib yuboribman ta uni. Kichkinadan. Voy. Zo'r. Mana buni farqi mana. Bu 2. Bizning zavodimizda hozircha mana shu
2 yıl var. 2 yıl çıkıyordu. Şimdi yani izlen yapmış. Bazı yani. Yardımlar. Bazısı. O nergi tarafta korunuyordukken bu sekele meydeden tirip tüküp taşlaşken. Ha. Bu kop diyen var. Hazır bugün yükle bir iş gerek. Ya ben hazır. Her dolarımız giden. Hazır. Selam zekes bir orasında ben şimdi yüklep joint var şu orada. Keliş var nasıl buldu? Ekranda bir rakam bir alaka geç çıksın en iyi oldu. Sağ olun. Aman olayla.